Malaka sog' bo'ling. Yaxshi kayfiyatingiz. Nima qilishdi? Shu bayramning kayfiyati, shu nima qilib? Bayramning kayfiyatimiz juda ham zo'r. Karantinda shuna qilib bepul nima? Karantinda shuna bepul malani. Mana uchyapmiz. Biz Navoiydan kelganmiz, mehmon. Yo, mehmonmisizlar? Juda ham nimaptida sizlarning kuningiz. Ha. Biz kelgan kunimizda qatarav. Omad. Ma'lum bo'lsa, yaxshi kayfiyatda kelinglar, xo'p, sog' bo'ling. Shu attraksionlar bepul deb eshitdim, shuning uchun. Oke, xudo xolisi bugun mana 6:30 dan boshladi, oke? Bega 10 gacha xudo xolisa hamma attraksionlar bepul. Soat 10 gacha bemalol, hammasi bemalol. Bolalarmi, kattalarmi bemalol kelib, oke, mazza qilib dam olishingiz mumkin. Namanganlar.uz kanaliga kelib, mana bu barcha attraksionlar tekin deb aytishdi. Ha, bekorga ekan, biz ham yaxshi bildik. O'sha qilib. Zo'r juda ham maroqli. Karantin vaqtida. Ha, juda ham zo'r qilib qo'yishibdi. Oke, sizda-chi? Yaxshi, hammasi bekorga ekan, oke. Hammasi kayfiyatda qalay. Yaxshi, a'lo darajada. Yaxshi, xursand bo'ldim, oke. Qolamiz. Rahmat. Attraksionlar tekin ekan. Shu rostmi? Ha, rost. Bu afsona vaqtida. Qayerda qalan? Karantin vaqtida. Kayfiyatlar yaxshi. Hozir adrenalin zo'r bo'lgandir? Ha, zo'r bo'ldi. Bepulligini omma hali bilmadim men. Bugun syurpriz. Bepulmi? Ha, bugun syurpriz kun bo'lganligi uchun barcha. Ha, haftada bir kuni. Bepul. Ha, bo'ldi, juda yaxshi. Biz hozir keldik. Xudo xolasa juda yaxshi. Yaxshi, mana oilaviy. Xudo xolasa oilaviy keldik. Endi xudo xolasa yaxshi ekanda, bo'lmasa xursandmiz. Mana o'qa yaxshi qarashlar qilamiz. Salomat bo'linglar. Hozir mana bugun barcha attraksionlar bepul deb aytishdi, rostakan? Ha, bepul aka, mazza qilishyapti bolalar, zo'r. Karantin paytida aynan odamlar qilyapti. Oilaviy kelibsizlar mana. Albatta, zo'r mazza qilib yurishibdi. Ha, zo'r. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz namanganlar.uz kanallarimiz mana bugun barcha attraksionlar bepul deb aytishdi. To'g'ri ekan? Rahmat, to'g'ri ekan. Mana nevaralarimiz olib kelib o'ynatib yuribmiz oilaviy mana. Yaxshi, rahmat. Mana shuncha sharoit yaratib qo'yibsizlar. Hammasiga rahmat. Mana shu yerda xizmat qilayotganlarga ham, davlatimizga ham. Kafatlab qolamiz, sog' bo'ling. Rahmat. Bo'ldiga yaxshi. Oilaviy kelsizlar hammani. Ha, aylantir. Yaxshi kafatlar, rahmat. Tenjeningiz sog' bo'lsin. Shu be attraksion opsion vodiysi attraksioni bepul qo'ydi. Shunga nima deya olasizlar o'zingizni? Juda xursandmiz. Bolalarimiz mana o'ynab ketadi. Xabaringiz bormi o'zi bepul? Xabarim yo'q edi. Bu yerga kelib bildim. Ha, kelgandan keyin bildinglarmi? Juda xursand bo'lgandirsizlar. Juda xursandmiz. Bolalarimiz ham xursand. Mana o'zi tanlutdimiz. Nimaga tushishi? Xudo xolasa hammasi bepul ekan, hammasiga tushib nima qilsan? Xudo xolasa, xudo xolasa. Rahmat. Yaxshi kayfiyat tilaymiz. Sog' bo'ling. Hurmatli tomoshabinlar, mana ko'rib turganingizdek, biz shahrimizdagi barcha ommaviy axborot vositalari va internet tarmoqlarida reklama qilgan surpriz kun bugunga nasib qildi. Ya'ni bu surpriz kun haftada bir kun bo'ladi. Ushbu kunda
barcha yoshdagi fuqarolarimiz attraksionlarimizdan butkul bepul foydalanishlari imkoniyati mavjud. Bu kunni hech kim qaysi kunligini bilmasligi 100% ta'minlangan. Shuning uchun ham surpriz kun deb biz e'lon qilganmiz. Attraksionlarimiz qaysi kunligini hattoki bu yerda xizmat ko'rsatuvchi bizi xodimlarimiz ham bilishmaydi. Siz qaysi kunligi bepulligini bilish uchun siz har kuni bu bog'ga tashrif buyurishingiz va kassani oldiga kelganingizdagina buni bepulligini bilishingiz mumkin. Har doim hammalarga marhamat qolamiz. Keling va maroqli dam oling. Oka, har qanday tegin aka, maza qilinglar aka, kelinglar. Kelinglar. Ancha zo'r narsa aka. Har qo'shaylar. Ko'r.